Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qadrdonlar. Iyul oylariga 2026-yilda 14 kunlik umra ziyoratiga boraman deganlarga bugun Safo Marva ofisiga kelganmiz. Bugun sizlarga akalar video davomida narx-navolar, sharoitlari, Gastnitsa masofalariga to'liq tushuntirib beramiz. Albatta videoni o'tkazmasdan ko'rib, oldindan bitta like bosib qo'yasiz. Hurmatli vatandoshlar, bizga yaqindan yordam beradi Safo Marvada ish boshqaruvchi menejer ukalarimizdan. Xo'p, Abdulboriy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yurtdoshlarimiz bilan ham salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum avvalambor hammaga. O'zlaring tinchmisizlar? Ishlar boshladilaringizmi, Xudo xolasa? Albatta, inshaalloh. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, Safo Marva o'z litsenziyalariga ega qonuniy firmalardan Xudo xolasa, reyslari ham pryamoy reyslarda bo'ladi. Video davomida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Xo'p, Abdulboriy, mana Xudo xolasa 14 kunlik umra ziyorati boshlandi. Katta hoji tugadi Xudo xolasa. Ana endi hozir ziyoratchilarimizga birinchi o'rinda nima dokumentlar kerak? Xo'p, umra safariga ketishdan oldin avvalambor dokument taraflama faqat o'sha zagran pasport kerak bo'ladi. Shu menimcha boshqa to'g'ri. Boshqa narsa. Mana plastik pasport bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q. Shu qizil pasport, zagran pasport olasiz, xudo xolasa, qolgan vizalarni hamma yo'qni o'zlari qilib berishadi. Albatta, viza, qolgan dokument hujjatlarini o'zimiz tayyorlaymiz, xudo xolasa. Bu paketimiz qanaqa? Standart paketmi? Bizda hozirda standart, komfort, lyuks paketlarimiz bor. Hozir asosan bizdan sotib oladigan odamlar standart paketimizda ketadi. Standart paket bo'ladi. Standart paket 14 kunlik. Albatta 14 kunlik bo'ladi. Necha kun Madinada, necha kun Makka Mukarramada? Xo'p, Madinada 2 kecha 3 kunduz bo'linadi. 14 kun popshi bo'lsa, qolgani Makkada bo'ladi. Makka Mukarramada qolgani, Xudo xolasa. Xo'p, 50 boshlarimizni xizmatlari qanaqa bo'ladi endi Abdulboriy? Chunki mana endi birinchi marta borayotganlar bor. Bilmaydi ko'p narsani, to'g'rimi? 50 boshdan so'rayman, imkon darajasida o'sha yerda ibodat qilib kelaman deydi. Xo'p, 50 boshi 14 kun davomida shu ziyoratchilar bilan birga bo'ladimi yo umrani qiyizdirib qo'ygandan keyin boshqa yana nimaga o'tib ketib qolamiz? Biz 50 boshlarimiz masalasiga juda qattiq qaraganmiz. Chunki bitta 50 boshimiz bitta guruhni kutib oladi. 14 kun davomida o'shalar bilan birga yuradi. Keyin 50 boshlarimiz malakalik, ancha ilmli odamlar. Bu yerda nima savollar bo'lsa, inshaalloh hamma savollarga javob topadi. Albatta. Ana menga mana shu yerda kerak. Sababi umra qildirib qo'ygandan keyin 50 boshi yo'qolib qolsa, to'g'risi odam xijolat bo'ladi-da. Ota-onangizni bemalol aka ishonsangiz bo'laveradi shunda. Ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, operatorimiz sizga to'liqroq, batafsil ma'lumot beradi. Xo'p, endi Gastnitsa bilan haramni masofasi qancha? Ya'ni Madinada va Makka Mukarramada. Gastnitsamiz asosan o'tgan yili ham, inshaalloh bu yil ham Al-Jabri degan Gastnitsaga joylashamiz, xudo xolasa Makkada. Uni masofasi haramga 2 kilometr bo'ladi. Makkada. Madinadachi? Madinada shu 200 metr, 300 metr atrofida Gastnitsalar yaqin bo'ladi Gastnitsalar. Ana akalar, xudo xolasa, yosh kattalarga endi birinchi o'rinda masofa qiziq bo'ladi-da, o'shaning uchun so'rab qo'yganim yaxshi. Madinada 200 metrgadir, Makka Mukarramada 2 kilometr dedingizmi? 2 kilometr. Avtobuslari bor. Avtobus qatnab turadi. 2-3 ta avtobus bor. Tinmaydi, xudo xolasa. Xo'p, ana endi hozirgi kunda mana endi boshlanyapti 14 kunlik umra ziyoratlari ham. Xo'p, payg'ambarimiz ravzalariga olib kirish masalalari xudo xolasa mukammal bo'ladimi? Albatta, inshaalloh qo'limizdan kelgancha harakat qilib olib kiryapmiz. Olib kiramiz bundan keyin. Ayollar ham, erkaklar ham kiraveradi. Albatta. Endi yana bitta masala, hozir ko'pchilik oilaviy borishimiz kelib bo'ladi. Endi bag'i maktab o'quvchilari ham kanikulda, to'g'rimi? Xo'p, shu farzandlarini ham o'zi bilan birga olib ketsa, ya'ni bir ko'pchilik bo'lib borishadigan bo'lsa ham, chegirma bonuslar ham bo'ladimi? Bo'ladi, chegirmalar qilib beramiz albatta. Xudo xolasa. Maktab o'quvchilarini olib ketsa bo'laveradi. Yo'q, maktab o'quvchilariga mumkin emas. Hurmatli vatandoshlar, ag'ana o'zlaring operatorga telefon qilib, qolgan ma'lumotni aniqlashtirib, o'zlaridan so'rasiz, xudo xolasa sizga to'liq ma'lumot beradi. Ana endi hozirgi kunda mana iyun oyini qaysi chislosiga reyslarimiz bor? Xo'p, iyul oyini hozirda faqat vodiydan, asosan vodiydan Andijondan hali reys qo'yilgani yo'q. Inshaalloh yaqin kunlarda u ham qo'yiladi. Namangandan bor. Namangandan haftaning har seshanbasiga reyslarimiz bor. Iyun oyining 30-sanasiga reysimiz qoldi. Undan oldinlari to'lib ketdi, xudo xolasa. To'ldimi bir pasda? Albatta. Hurmatli vatandoshlar, ana. Xo'p, Toshkentdanchi? Toshkentdan haftada 2 ta reysimiz bor.
Ag'ini seshanba, yakshanba kunlari reyslarimiz bor, xudo xolasa. qaysi chislo sizga yoki qaysi haftani kuni sizga ma'qul kelsa, ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, operator bilan kelishib, joyizni biron qilaverasiz, xudo xolasa. Xo'p, faqat qizil pasportingiz ashi boshida aytilgandek bo'lsin. Ziyoratchilarimizga firma tomonidan nimalar beriladi? Ya'ni ketayotganda. Ketayotganda ziyoratchilarga firma tomonidan sumka, nimcha, bejik beriladi, xudo xolasa. Hop, qaytayotganda zamzam suv ham beriladi. Qaytayotganda 5 litrdan zamzam suv beriladi. Aha. Taomlarimiz masalasi qanaqa endi? Ag'da ko'pchilik aytadi, turk taomlarimi deydimi, o'zimizni mana Safo Marvada qanaqa o'zimizni milliy taomlarmi? U yerda o'zimizning oshxona bor, o'zimizning povurlar bor. U yerda o'zimizning povurlar, o'zimizning umrachilar uchun ovqat tayyorlaydi. Ana. Andijondan ketgan, xudo xolasa, ovqatlar o'zbek milliy taomlari juda go'zal holatda bo'ladi. Bemalol povurlarga ham o'zbekcha gapirib, albatta, kerakli narsalarni olaverasiz. Ya'ni ota-onangiz ham xudo xolasa qiynalmasdan bemalol kerakli narsasini olishaveradi. Taomlarda Madinada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal taom beriladi, xudo xolasa. Yaxshi. Endi aytib qo'yganim yaxshi, bizni ko'rayotganlar orasida yosh kattalar ham ko'p. Hop, kimdir kalaskada yurayotganlar bor, yoki oyog'i ko'p yurgan sari og'rib qoladi. Bularga bir yechim qilishni iloji bormi? Ya'ni ashi kalaskada yuradigan bo'lsa, kalaskasini o'zi bilan birga olsa bo'laveradimi? Bo'ladi, albatta. Bo'ladi. Muammo yo'q unda, xudo xolasa. Dori-darmon ichadiganlarchi? Dori-darmon ichadiganlar ham u yerda o'zi aslida o'zimizda shifokor bor, doktor bor. Unda ham yetarli dori-darmon bo'ladi, xudo xolasa. Agar surunkali ichib yuradigan dorilarni ham olsa bo'ladi o'zlari bilan. Hurmatli vatandoshlar, agar o'zingizni kunlik dori-darmoningiz bo'ladigan bo'lsa, shu katta so'mkangizga, bagajga solib olib ketsangiz bo'laverar ekan, lekin Safo Marvani birinchi yordam ko'rsatadigan doktor, hamshiralar bor ekan, ko'ngilni to'q qilib, xudo xolasa, ekrandagi nomerga telefon qilib, joylarni biron qilsalaring bo'laveradi. Endi bu narx-navo necha pul bo'lyapti o'zi? Narx-navo hozirgi paytda, xudo xolasa, 1150. O'tgan yilgi narx bilan bir xil, inshaalloh. $1150. Albatta. O'nakta viloyatga bir xil narx. Albatta, xudo xolasa. Xo'p, premyer reyslarda. Inshaalloh. Hurmatli vatandoshlar, $1150 dan bemalol dolasi joylarni zayn qilsalaring bo'laverar ekan. Endi yana bitta narsa so'ramoqchiman. Xo'p, mana shu 14 kun davomida men $1150 ga mana sizlardan shu yo'llanmani sotib olib, biletni ketadigan bo'lsam, undan oshiqcha pul ishlatimmanmi? Yo'q. Endi qanaqa holatda o'zingiz ehtiyojingiz uchun ishlasangiz bo'ladi. Endi haligi ishlatishingiz mumkin bu yerda. Endi haligi ko'cha-ko'yda yurasiz, unisi bunisidan eshitib qolasiz. Kimdir qayerdadir endi borgandan keyin 50 bosh pul so'radi, bunaqaga bir nimaga yig'iylardi deydi, yana nimagadir yig'iylardi deb aytib qoladiganlar chiqib qoladi-da. O'shaning uchun aniq qilib qo'yganimiz yaxshi. Agar siz bormoqchi bo'lsangiz, firmani hisobi bilan bir xil yuradigan bo'lsangiz, $1150 dan oshiqcha bir so'm ishlatmaysiz. Lekin o'zingiz qaytib kelayotganda sovg'a salom oladigan bo'lsangiz, asha taomda ham ko'cha-ko'yda bir ovqatlanadigan bo'lsangiz, uni o'shanaqa narsalarga aka asha pul ishlatishingiz mumkin ekan. Ammo undan oshiqcha pul ishlanmaydi. Yo'q. Mana xudo xolasa aniq bo'lyapti. O'shaning uchun ham aka like bosib, kommentariyada fikringizni qoldirib keting. Sababi boradiganlarga to'liq batafsil ma'lumot bo'lsin deb hamma savollarni berishga harakat qilyapmiz. Sizda qanaqa savol bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ysangiz, keyingi safar biz xuddi shu savollarga javob olishga harakat qilamiz. Chunki bu video hammaga manfaatli bo'lishi kerak. Nima desam ekan aka, ekrandagi nomerga hozirroq telefon qilib, qolgan aniq ma'lumotni o'zidan oling. Agar sizga 14 kunlik umra ziyoratlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, kunlik narx-navolar taqdim etib boraveramiz. Narx-navo 12 ta viloyatga bir xil. Yana bitta narsa, hozir bizni kuzatayotganlar orasida musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz bor. Bular ota-onasiga bir surpriz, podarka qilib, shu umra ziyoratini berishmoqchi bo'lishi mumkin-da. Bular ham sizlarga telefon qilib bog'lanib, shu narsani ilojini qilsak bo'ladimi? Albatta, xudo xolasa. Mana ekrandagi nomerga kelgancha yordam beramiz. Ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, operator sizga to'liq ma'lumot beradi. Chiroyli qilib olib borib, ota-onangizga udolasini berib kelishadi. Ko'ngillaringizni to'q qilsalaring bo'laveradi. Faqat qizil pasporti bo'lsa, agar harakat qilsangiz dolasi ketilinaveradi. Xo'p, imkon darajasida savollarga javob olishga harakat qildik. Abdulboriy, sizga ham rahmat, shunchalik vaqtingizni ajratganingiz uchun. Akalar, qaysidir savolni bera olmagan bo'lsak, xafa bo'lish yo'q, sababi uni siz kommentariyada qoldirib qo'ysangiz, keyingi safar shu savollarni berishga harakat qilamiz. Yurtdoshlarimizga oxirgi so'zlaringiz bormi? Yo'q, hozircha. Xudo xolasa, akalar, barcha savollarga javob berdik deb o'ylayman.
Hurmatli vatandoshlar, Allohim hammamizni chaqirsin 14 kunlik umra ziyoratiga bo'lsa ham. Hop, boraman deyotganlarga ushbu videorolikimizni yetib borishi uchun qarindosh urug', mahalla-ko'y, sinfdoshlarga ulashib yoki podelitsiya qilib qo'yinglar. O'shanda duolasa hammaga yaxshi bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.